Sayxunobod, Isomiddin Xo'janazarov, Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumanidan. Marhamat, zakovat sandiqchasi olib chiqilsin. Diqqat. Diqqatni jam qilinglar. Savolni sizlarda ozgina fantaziya yetishmayapti, ko'z oldiga keltirish yetishmayapti. Tasavvur qiling, kim ot poygasini ko'rgan? Ot poygasini. Ko'pkarini emas, ot poygasini. Ekran orqali ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, agar hayotda ko'rmagan bo'lsangiz. Ot poygasida jakeylar albatta sandiqcha ichidagi bilan chopishadi. Ayrimlari bir yo'la ikkita, uchtasi bilan chopishadi. Chunki poyga vaqtida har xil holat ro'y berishi mumkin. Diqqat, savol. Sandiqchada nima bor? Vaqt ketdi. Boshlovchi vaqtdan oldingi javob bor. Marhamat. Zuparjon javob beradi. Zuparjon. Muhtaram boshlovchi, ko'zoynaklardan chopishadi ular. Sababi oldindagi otlar loy sachratganda ko'ziga yopishib qolsa boshqa ko'zoynak taqib chopishadi. Qanday ko'zoynakligini ayta olasizmi? Aytaylik, 2-3 qavatli, bittasini tushirib qo'yadi, ikkinchisi ochiladi, tozasi. Qabul qildik. Marhamat, sandiqchani ochaylik va ko'raylik. Bu ko'zoynak. Jakeylar bir vaqtda 3-4 ta ko'zoynak taqib olishadi. Otlar oyog'idan loy, tuproq ko'zoynakka tegsa, artib o'tirishga vaqt yo'q, olib tashlab chopaveradi. 3-5 hisob.